Zo'r a? Kattaligini qara. Sochli. Olib ket, ushlab ko'raychi. Menga ber. Mana, mana qizili, qizilroq. Kattaligini qara. Zo'r a? Hali ham kichiraygani. Agar bir yana picha issiqda tursa, undan oldin katta bo'lar. Salqin tushib qolibdi o'sha. Sovuqmi? Sangrinda hozir sovuq. Salqin tushdi. Ha demak, O'ti bilanmi? yomg'ir qora yog'ishi ham hech gap emas. Xudo xohlasa. Mana yerda yana to'rgalari bor. Bo'ldi, narigi boshidan boshla, na, boshidan boshlab kel. Bularni endi. Yara, yara. Ha, sekin bandidan uzib yashikka taxlaylar. Keyin buni anavi qilamiz. Bankaga yopamiz, to'rkallaliklarini ishlatishga холодильник olib qo'yamiz. Bitta mana atirgullarimiz ochilib turibdi hali. Oldingi gultoji xo'rozlar. Ay qarang chuvalchang. Mana Abdumutal chuvalchang topib oldi. Zo'r ekan rangi. Ha. Bu yerda hali qalampir bor. Qalampir terasizlar, mana. Qalampirda keyin biz buni kichkina 0,5 bankalarga